Ani baqirmang, 9, 8 deb o'zi bir qo'yganni o'chirib qo'ydi, tez qo'y. Avtomatik ko'rgazma boshlandi, akalar. Ko'rayotganingizdek, pavilyonlarimiz tayyor. 3-4 ta o'yinni tashkil etganmiz. O'yin o'ynab turib narsani yutib olishingiz mumkin. Eng zo'ri, shu yerda o'zidan narsa xarid qilib turib, Damas avtomobilini ham yutib olishingiz mumkin. Hammaga omad tilaymiz, hammanglarni kutib qolamiz. O'yinlar juda ham qizg'in ketyapti. Eng tez yetishgan odam hozircha 39 sekund. Hali ko'ramiz, hali vaqt oldinda. Kim eng tez yetishib qo'yar ekan? O'sha odamga mana shu gayka o'tiribmiz, sovg'a qo'yamiz. Ko'rayotganingizdek, o'yin juda ham qizg'in ketyapti. Rekord ketma-ket urayotishdi. Hozir toshkentlik akamiz rekord turib qo'ydilar. Hali 3 kun vaqtimiz bor. Aka, kelib o'zinglar sinab ko'rsanglar bo'ladi. Давай. Tashqarida o'yinlarimiz davom etyapti. Ko'rayotganingizdek, ichkarida bizning showroomimiz bor. Shu yerda o'zida xarid qilasizlar, Damas yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Faqat Damas emas, bilasizlar, telefon, Android, iPhone hamda cifroviy texnikalar ham bor. Kelinglar, showroomimizni ko'ringlar, foydalaninglar, aka, Damas yutib olinglar.